Xullas, aka, mashina menga yoqdi. Mana shu mashinadan olaman. Jonim, nima olsangiz ham tekshirib oling. Ha, tekshirib olsa bo'ladimi? Dada, bemalol tekshirib olsangiz bo'ladi, top toza mashina. Unda tekshiring. Shu tochoq. Motor qilinganmi, qilinmaganmi, tekshirib bering. Xo'p, bo'ladi. Aka, краска qilinganmi, qilinmaganmi, bilib bering. Пробег i qilinganmi, qilinmaganmi, bilib bering. Xo'sh, aka, tochoq qilinganmi, qilinmaganmi? Qilinmagan ekan, top toza Aniqmi? mashina. Aniq. Olsam bo'ladimi? Olsangiz bo'ladi bemalol. Rahmat, aka. Voh, mana jonim, olmoqchi bo'layotgan hamma narsamni olyapman. Birin-ketin erishyapman. Mani ham olmoqchi edingiz-ku. Nima olsangiz ham tekshirib oling. Sani ham olaman. Qani, yurish bu yoqqa. To'xtang. Yur dedim. Bunaqa yur dedim. Mana shu qiz yuzi, qoshi, ko'zi, labi, xullas hamma joyi qilinganmi, qilinmaganmi, bilib bering. Xo'sh, xizmat? Qilinganmi, qilinmaganmi tek. Tushunmadim. Uylanmoqchi edim. Uylanmoqchisiz. Yuring, bo'lmasa tekshiramiz. Qalay, hammasi joyidami? Hammasi joyida, bemalol uylansangiz bo'ladi. Voy, rahmat sizga. Ketaymi?